Xo'sh, ko'raylikchi. Vino, shakar, ijtimoiy tarmoqlar, seriallar, video o'yinlar, shopping va kofe. Men sizlarni bu yerga yig'ganim sababi ish unumdorligi 100% ga kamaydi. Qorin aylanasi 500% ga oshdi. Qizim bilan oramiz buzildi. Shifokorim qattiq taqiqlar qo'ydi. Kechirasiz, bolalar, lekin bunday ko'p yomon odatlarni ushlab tura olmayman. Shuning uchun men hammangizdan qutulishim kerak. Bittangizdan tashqari. Men sizlardan faqat bittangizni qoldirishim mumkin, lekin qaysi biringizni bilmayman. Shunday ekan, so'ylang. Iltimos, mani tanlama, azizim. Axir man san uchun dopaminman, sani baxtli qilaman. Ha, lekin sen meni semirtiryapsan. Qo'ysanchi, ozgina ortiqcha vazn bo'lsa yomon bo'lmaydi. Tasavvur qil, tushlikdan keyin bitta kola bilan muzqaymoq. Man jiddiy aytyapman. Qani, gapiringlar. Vinoni ot, u ham sani semirtiradi. Video o'yinlar haqida nima deysan? U sani ko'zingni xira qiladi, asabingni buzadi. Shoppingni yo'qot. U zo'rg'a yig'gan pullaringni sarflash bilan ovora. Mani otib qo'ya qoling, aka. Man bunga loyiqman. Lekin nega? Bilmadim, aka. Qolishga munosib emasman deb o'ylayman. Man sizga ozgina kuch beraman, lekin shu qilgan ishimga ko'p pul olaman. San oramizda eng arzonisan-u. Man sandan 10 barobar ko'proq pul sug'urib olaman. To'g'ri aytasan. Men buni hech ham o'ylamagan ekanman. Lekin sizga boshqa narsalarni ham. San mani o'lay deb topgan pullarimni yeb bitirding, yaramas. Endi mening navbatim. To'ppa to'g'ri. Shu yigitni otish kerak. U juda o'ziga o'rgatib qo'yadi. Shuni aytaman-da. Keyin bir chashka kofe tayyorlash uchun juda ko'p vaqt talab qilishim mumkin. Ko'p vaqt? Yo'q, ey. Mana bema'ni seriallarni ko'rish ko'p vaqtni yeydi. Bitta qismni ko'raman deb o'tirasan, lekin hammasini tugatmaguncha Bu turmaysan. yaxshi sifatli serial bo'lgani uchun-da, to'g'rimi? Shuning uchun-da. Aka, o'ldirib qo'ya qoling mani. Man sizga bosh og'rig'i, ich ketishi, uyqusizlik berishim mumkin. Ana, ko'ryapsizmi? U sizni sog'lig'ingiz uchun zararli narsa. Allaqachon undan qutulish Ey, kerak. kuylamachi. San depressiyani konisan-ku. San o'zingga qara. Jigarni yeb bitirasan-ku, alkash. Kasalliklar jonga tegdi. Sog'lig'im bilan o'ynashdan charchadim. Ijtimoiy tarmoqlar va kofe. Hey, man sanda qolgan yagona o'yin kulgiman. Serial yoki video o'yinlarsiz bo'sh vaqtingni qanday o'tkazmoqchisan? To'yib kofe ichish bilan. Yaxshi, yaxshi, do'stim. San mani eng yaxshi odatim bo'lib chiqishingni kim o'ylab? Juda xursand bo'lmang, aka. Mani bir do'stim bor. Unga ham o'rganib qolsangiz, ish unumdorligingiz ham oshirib yuboradi. Ishonavering, u bilan oshna tutinganlar hali kam bo'lgani yo'q. Kim ekan u? Salom, tanishganimdan xursandman. Mening ismim Janob Ish. Avvaliga kuniga 10 soatdan boshlashimiz mumkin. Undan keyin umringiz oxirigacha birga bo'lamiz, akajon.